Inson bolasi tug'ilishi bilan darrov yig'lashni boshlaydi. Asosiy sabablardan biri bu yangi tug'ilgan chaqaloqning nafas yo'llarini amniotik suyuqlikdan tozalashdir. Tug'ilish jarayonida chaqaloqning o'pkalari mana shu amniotik degan suyuqlik bilan to'lgan bo'ladi. Va chaqaloq yig'lashi uni o'pkalarini mana shu suyuqlikdan tozalanishiga va havo kirishiga yordam beradi. Tug'ilganimizda biz ko'zimiz yumilgan bo'ladi, nafas olmaymiz va mana shu yig'lashimiz sabab biz yashashni boshlaymiz va yig'lashimiz bizni eng birinchi chiqargan tovushimiz bo'ladi. Nega bo'lmasam bola onasini qornining ichida o'lib qolmaydi desangiz, chunki uni jabrasi bo'ladi, akvamen bo'ladi, suzib yuradi suvning ichida. Hazil. Xo'sh, o'zi aslida tovush nima u? Nega biz uni eshitamiz? Nega u masalan kunduzi yomonroq tarqaladi, lekin kechasi yaxshiroq tarqaladi? O'zimizning ovozimizni yozib olib eshitsak, nima uchun u boshqa odamning ovozidek tuyuladi? Akustika nima? Ko'rshapalakning uchishiga tovushni nima daxli bor? Gertz nima? Detsibel nima? Tovushlarning ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Mana shu savollarga bugun sizlar bilan javob bergani harakat qilamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman. Faris, boss. Check. The grills in my mouth double as a freeze. Faris, boss. Faris. Aytgancha hozir eshitgan trekingiz zo'ra. Texnoplov uchun alohida 373 Loud guruhi mana shu trekni chiqarishgan. Unga havolani va o'zi ularni hamma albomlariga havolani videoning ostida qoldirib ketaman. Endi mavzuga qaytsak. Tovush. Tovush bu mexanik to'lqinlar, ya'ni moddalarning ichida tarqaladigan energiya deb hisoblanadi. Mana shu mexanik to'lqinlar moddalarning zarrachalari, ya'ni qanaqa modda? Suv, havo yoki qattiq jismlar. Mana shu moddalarning zarrachalarini harakatlanishi orqali tarqaladi. Hozir murakkabroq eshitilgan bo'lishi mumkin bu narsa, lekin endi mayda-mayda qilib chaynab-chaynab aytib beraman hammasini. Ko'pchiligimiz tovush tarqalishini haligi ip bilan gugurt orqali yaxshi bilamiz. Masalan, agarda stakanchikka ikkita stakanchikka ip bilan bog'lab qo'yasiz va ikkalasini uchiga gugurtni bog'lab qo'yasiz. Uzoqdan stakanchikimda nimadirni etsangiz, nariyoda turgan odam, mana shu ip bilan ulangan odam aytgan gapingizni mana shu stakanchik ichida eshitadi. Chunki mana shu ip orqali tovush qimirlaydi, harakatlanadi. If you guys are going to try this at home, feel free to share it on social media with the hashtag. Keling endi boshqa turli xil muhitlarda tovush qanaqa tarqalishini tushuntirib beray. Keyin chuqurlashib ketamiz. Masalan, mana oddiy ko'chada gaplashib turgan paytimizda tovush havo orqali tarqaladi-ku va havoning ichida molekulalar zich joylashmagan. Shuning uchun mana masalan ovoz chiqarganimda ovoz chiqardim-ku, bum, bitta molekulaga uriladi, u molekuldan boshqa molekulaga uriladi ovoz, keyin boshqa odamga yetib boradi. Shuning uchun havoda ovoz ja unaqa tez tarqalmaydi. Ammo masalan suvda molekulalar juda ham zich joylashgan va shuning uchun u yerda tovush tezroq tarqaladi va uzoqroq tarqaladi. Masalan, boshingizni suvning ichiga tiqib, ikkita toshni bir-biriga ursangiz, ovoz juda ham baland chiqadi. Agar havoda xuddi shu ishni qilsangiz, ja unaqa baland chiqmaydi suvga qaraganda. Ya'ni qaytarib o'taman, moddaning zarrachalari bir-biriga qanchalik zich joylashgan bo'lsa, o'sha yerda ovoz shuncha baland va tezroq tarqaladi. Va teskarisi, moddaning zarrachalari zich joylashmagan bo'lsa, ana o'sha yerda ovoz sekinroq joylashadi. Birinchi puf bittasiga uriladi, keyin ikkinchisiga uriladi, keyin uchinchisiga uriladi. Zich bo'lgan joyda esa taq-taq-taq-taq bo'lib
tez tarqalib ketadi. A masalan, molekulalar juda ham zich joylashgan qattiq jismlarda esa Давай. Shang'illa yapti quloq. Mana shunaqa holat ro'y beradi. Juda ham tez va juda ham baland tarqaladi ovoz, chunki zarrachalari juda ham zich joylashgan. Masalan, kovboylarni eslang. Kovboylar haqidagi kinolarda ular doim yerga quloqini tutardi-da, naryoda otliqlar kelayotganini eshitardi, uzoqda. Chunki yer orqali ovoz juda ham tezroq va balandroq tarqaladi. Shunga ular doim yerga quloqini tutib turib, qayerda nima kelayotganligini bila olishgan. Kamaz kelyapti. Sadi ChatGPT-ga pul to'lamasak bo'lmaydi, srochno ssenariy yozolmayman. Ha? Kela viza karta bormi? Uzr, naqd pul bilan qiynalishingiz darrov kelib yetib bormadi. Mana. Mana masalan, tovushni ushlab bo'lmaydi, lekin u bor. Onlayn bank ham xuddi shunaqa narsa. Uni filiallari yo'q, lekin u o'zi bor. Onlayn bank xuddi boshqa banklarga o'xshagan bir xil narsa. O'sha qonun-qoidalarga rioya qiladi, markaziy bankdan litsenziyasi bor, lekin eng asosiysi u juda ham qulay. Men masalan navbatlarda vaqt yo'qotish juda ham yomon ko'raman, chunki yoshligimda onam bilan bankda yarim soatlab navbatda turardik depozitdan foizlarni naqd pulda olish uchun. Man vaqtimda bunaqa narsalar yo'q. Bankka borib o'tirish kerak emas. TBC UZ ilovasini yuklab olasizlar va barcha zamonaviy bank xizmatlarini telefoningizdan ishlataverasizlar. TBC UZ ilovasini yuklab olish uchun havola videoning ostida. Xullas, tovushning tarqalishi uchun va jaranglashi uchun unga ma'lum bir zarrachalarga ega bo'lgan muhit kerak. A qayerda tovush bo'lmasa tarqalmaydi. Zarrachalar yo'q muhitda. Masalan, vakuumda. Vakuum bu zarrachalarga xoli bo'lgan makon, ya'ni u bo'sh deb hisoblanadi. Shuning uchun uni ichida ovoz tarqalmaydi. Ya'ni tovush manbayi, to'lqinlari titrasa ham, u atrofdagi qandaydir zarrachalarni titrata olmaydi, shuning uchun hech qayerga yetib bormaydi. Bu koinotda ham tovushning tarqalmasligining asosiy sababidir. Koinotning katta qismi vakuumdan iborat bo'lgani uchun unda tovush to'lqinlari tarqalmaydi. Bu esa, masalan, kosmik kemada yoki oy yuzasida tovush orqali muloqot qilish imkonini cheklaydi. Kosmonavtlar ham o'zaro muloqot qilish uchun radio signallar kabi moddasiz aloqa usullaridan foydalanishadi. Masalan, aytishingiz mumkin: "A, kosmosda tovush tarqalmasgan bo'lmasam biz sayyoralardagi yoki kosmik jismlarni qanaqadir ovozlarini qanaqa qilib eshitamiz? Olimlar bizaga o'sha ovozlarni ko'rsatishgan-ku, yoki ular bizani aldashganmi?" Yo'q, aldashmagan. Kosmosdagi jismlarni ovozni eshitish mumkin, ammo u uchun boshqacha usul qo'llanadi. Hozir tushuntirib beraman. Koinotda tovushlarni eshitish uchun olimlar radio teleskopdan foydalanishadi. O'zi mana shu koinotdagi radio to'lqinlar u yerdagi jismlar, ya'ni sayyoralar, quyosh, yulduz va qora tuynuklarning faoliyati natijasida chiqib keladi. Radio teleskop orqali koinotdagi jismlar tarqatayotgan radio to'lqinlarni ular qabul qilib oladi, keyin mana shu radio to'lqinlarni elektr signallarga aylantirib, bizga tovush ko'rinishida konvertatsiya qilib chiqarib berishadi. Xullas, tushunib oldik. Ovoz to'lqinlari atrofimizdagi zarrachalarni qimirlatgani uchun biz mana shu tebranishlarni ovoz sifatida eshitamiz. Mana masalan, zarrachalar tebrandi va siz ovozni eshitdingiz. Endi mana tovush haqida gapirdik-da, lekin buzni qanaqa qilib eshitamiz? Qanaqa qilib
tovush quloqimizga kirib ketib, signal ko'rinishda miyamizga yetib boradi. Tovushning manbai titraydi va mana shu titrashlar mali atrofidagi moddalarning zarrachalarini qimirlatadi. Har bir qimirlagan zarracha mundoq qimirlab keyingi zarrachaga yetkazib boradi to'lqinni va quloqimizga mana shu to'lqin kirgan paytda quloqimizning ichidagi parda mana shu tebranishlarga qarab u ham tebranishni boshlaydi va quloqimizning ichidagi apparat mana shu to'lqinlarni elektrosignalga aylantirib miyamizgacha yetkazib boradi. Ya'ni quloqimizning ichida haligi konverter kabi bitta apparat mavjud. Va yana bitta narsa bor. Nega gapirganingizda o'zingizning ovozingiz sizga shirin, yaxshi bo'lib eshitiladi-da, keyin masalan diktofonga ovozingizni yozsangiz-da eshitsangiz qanaqadir yoqimsiz eshitiladi. Gap shundaki, siz o'zingiz gapirayotgan paytingizda sizning ovozingiz nafaqat sizga tashqaridan yetib keladi mamnaqasiga. Hattoki ichkarida, ya'ni boshingizning ichida suyaklarga urilib, haligi akustik effekti paydo bo'lib, siz uni boshqacha eshitasiz. Shuning uchun siz o'zingiz mana hozirgi paytda gapirayotgan paytingizda u boshqacha eshitiladi, chunki uriladi suyakchalarga, a diktofonda eshitayotgan paytingizda manba faqat tashqaridan keladi. Shunga u boshqacha eshitiladi. Hayotingiz mobaynida gertz va detsibel degan gaplarni eshitgansizlar, to'g'rimi? Bu tovushni xususiyatlarini o'lchaydigan ko'rsatkichlar. Gertz chastotani bildiradi. Chastota bu bir to'lqinning, ovoz to'lqinning bir soniyada necha marta tebranishi, bir sikli. Va mana shu gertz qancha baland bo'lsa, ovoz shuncha ingichkalashib ketadi. Siz gertzni qanaqadir miqdorgacha eshita olasiz, chiyillab ketadi, keyin esa eshita olmay qolasiz. Mana masalan, hozir 440 gertz qo'yaman sizlarga. Endi balandlashtiraman. Ming gertz, bir yarim ming, to'rt ming, besh ming, yetti ming, to'qqiz mingga yaqinlashyapmiz, hozir eshitmay qolasizlar. 10 mingdan oshdi. 12 ming. 15 mingda eshitmay qolasizlar. Bo'ldi, 17 mingdan oshganimizda eshitmayapmiz. Lekin hammada har xil, ba'zilar eshitib turadi haligacha, ba'zilar eshitmay qoladi. Men 17,5 mingni uje eshitmayapman. Va mana shu 400 Gz, 500 Gz tovush to'lqini 1 sekund ichida nechta sikllarni bitirishini anglatadi. Masalan, mana qaranglar, gitarada hozir 1 Gz ko'rsataman. Bu 1 Gz edi. Mana bu esa ancha ko'proq va siz uni eshityapsiz. 1 Gz mundoq bo'lgani uchun siz uni eshitmaysiz. Ammo tovush manbai bir necha marta ko'p tebransa va atrofdagi zarralarni tebrantirish uchun yetarli kuch bo'lsa, unda siz ovozni eshitasiz, chunki zarrachalar qimirlashni boshlaydi. Endi qarang, gitaraning mana bu semizroq qismi, mana bu ingichkaroq qismiga qaraganda sekinroq tebranadi. Shuning uchun uni ovozi mundoq pastroq chiqadi. Tung bo'lib chiqadi. Gertz qancha balandlashsa, shuncha chiyillashni boshlaydi ovoz. Chiyillaydigan roq ovoz chiqyapti, to'g'rimi? Bo'lib chiqyapti. Bu chiy bo'lib chiqyapti. Bu degani, gertz qancha baland bo'lsa, ovoz shuncha chiyillaydiganroq bo'lib tuyuladi. Ya'ni gertz ovozni chiyillashiga yoki do'rillashiga javob beradi. Balandligiga emas, balandligi uchun amplituda, ya'ni detsibel javob beradi. Hozir tushuntirib beraman, gertz oxirigacha tushuntirib beray. Sizning tomog'ingizda ham tomoq bog'lovchilaringiz bor va siz ular yordamida ham har xil gertzdagi ovozlarni chiqara olasiz. Masalan, qisangiz ular sekin qimirlagani uchun do'rillagan ovoz chiqadi. Siz ular tezroq qimirlaydi va shu deb chiyillaganroq ovoz chiqadi. Va yana bitta narsa bor. Ovozni do'rillashiga o'sha tovushning manbayining hajmi ham javob beradi. Masalan, agarda tovush manbayining hajmi kichik bo'lsa, u tebratadigan to'lqinlar ham, tebratadigan havosi ham ingichka bo'ladi, chi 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 bo'lib chiqadi. Agarda tovush manbayi hajmi katta bo'lsa, u
tarqatayotgan to'lqin sekinroq bo'ladi, lekin katta bo'ladi. Shuning uchun do'rillab kiradi, bo'lib keladi. Masalan, tasavvur qiling, kichkina temirli tayoqchani bolta bilan ursangiz ting degan ovoz chiqadi-ku, ammo katta temirli tayoqchani bolta bilan ursangiz dun qilgan ovoz chiqadi, to'g'rimi? Xuddi shu narsa. Ya'ni, agarda tovush manbai ingichka va kichik bo'lsa, u tezroq tebranadi, shuning uchun uni to'lqinlari tezroq yetib boradi va shu deb chiyilgan bo'lib chiqadi. Mana bunga o'xshab. Agarda u katta bo'lsa, u sekinroq tebranadi, ammo u chiqargan ovoz to'lqin kattaroq bo'ladi va sizga qandaydir kattaroq to'lqin sifatida yetib keladi. Mana 17000 Hz'dan keyin men eshitmay qoldim-ku chiyillashni. Bu shaxsan men. Kimdir 20000 Hz'gacha yana eshitib turishi mumkin ovozni, ammo 20000 dan keyin odam quloqi eshitmay qoladi. 20000 Hz 20 kilogerz deb ataladi va bu уже ultra tovush deb hisoblanadi. Ultra tovushni esa har xil sanoatlarda ishlatishadi. Masalan, bu texnologiya homiladorlikni tekshirish va masalan yurakni ishlash uchun, sonografiya uchun ishlatilinadi. Keyin masalan ko'r shapalaklar bor-ku, ular ham mana shu ultra tovush orqali ko'radi atrofda nima borligini. Bu xuddi radarlarga o'xshab ishlaydi. Masalan, ko'r shapalak o'zini to'g'risiga ultra tovushni yuboradi-da, mana masalan qo'lim turibdi-ku, men unga ultra tovushni yuborsam, ovoz to'lqini unga yetib boradi va qaytib kelgan paytida mana shu masofani hisoblab, to'g'rimda qanaqadir jism borligini va uni hattoki shaklini ham aniqlab olishim mumkin. Chunki mamutlarga tegadi-da, butlardan o'tib ketadi, to'g'rimi? Butlardan esa qaytib keladi. Demak, mana shu shaklda to'lqinlar qaytib keldimi, to'g'rimda qo'l turganini ko'ra olishim mumkin, agarda ko'r shapalak bo'lganimda. Mana bitta sadi bor ekan. Yana bitta narsani qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, kechqurun ovoz uzoqroq tarqaladi. Kunduzi esa ovoz jeunaqa uzoq tarqalmaydi. Nega unaqa bo'ladi? Chunki kechasi yer soviydi va issiq havo tepa chiqib ketadi. Tepa qatlamlarda qolib ketadi. Ana shu payt havo sovuq bo'lgani uchun ovoz to'lqinlari sekinroq qimirlaydi, to'g'rimi? Endi tasavvur qiling, tepada issiqlik, pastda sovuqlik. Issiqlikda to'lqinlar tezroq qimirlaydi. Tasavvur qiling, mana mendan ovoz chiqyapti, to'lqin chiqyapti, kechqurun yuryapti-da, pastki taraf sekin qimirlayapti, tepa taraf tez qimirlayapti. Shu deb chiqqan to'lqin ko'tariladi-da, pastga tushib ketadi. Pastdan haligi koptokka o'xshab sakrashni boshlaydi ovoz. Mundo bo'lib uzoqroqga yurishni boshlaydi ovoz. Ya'ni tasavvur qiling, to'lqinni pastki tarafi sekinroq qimirlayapti-da, tepa taraf tez qimirlayapti. Bu mana shunaqa pastga bukilib ketaveradi. Pastdan mundo atrajeniya koptokga o'xshab sakrab ketadi, tepaga yana bukiladi, sakrab ketadi, yana bukiladi. Shunaqa qilib uzoqroqga yetib boradi. Issiq paytda esa, kunduzi esa pastki qatlam issiq bo'lgani uchun uni tezlashib ketadi. Ya'ni ovozning to'lqinini tagi tezlashib ketadi va u shu deb tepaga qarab ketadi va ja uzoqqa yetib bormaydi. Tepaga ketib qoladi. Endi ovozning balandligi haqida gaplashamiz. Amplituda. Mana bu gerts bo'lsa, mana shu to'lqinli gerts bo'lsa, sikli amplituda mana shu to'lqinlarning balandligi. Tushuntirib bera oldimmi? Va mana shu amplituda qancha baland bo'lsa, ovoz shuncha balandroq chiqadi. Qancha baland gapirsangiz, u shuncha uzoqroq eshitiladi-ku, to'g'rimi? Buni men sizga okeandagi to'lqinli sifatida tushuntirib beraman hozir. Tasavvur qiling, okeandagi bu to'lqin agarda ja baland bo'lmasa-da, amplitudasi ja baland bo'lmasa, u qirg'oqqa urilganda ja uzoqqa yetib bormaydi-ku, to'g'rimi? Plajni narigi tarafiga ketib qolmaydi-ku, ammo tsunami paytida to'lqinlarning amplitudasi baland bo'lgani uchun qirg'oqqa ulinganda tsunami bo'lib, binolargacha yetib boradi. Ovoz ham xuddi shunday ishlaydi. To'lqini qancha baland bo'lsa, shuncha uzoqlikka yetib boradi. Va demak, desibel degan ko'rsatkich ovozni balandligini hisoblaydi. Amplitudaning balandligini emas, ovozni o'zini balandligini. Lekin bu juda ham murakkab mavzu, o'shanga desibel ovozni balandligini hisoblaydi deb o'tib ketaveramiz. Odamning qulog'i esa mana shu desibellarni eshitadigan diapazoni 0 dan boshlanadi va mana gapirayotganimizda biz 60 desibelda gaplashamiz. 85 dan uyog'i esa odam uni eshita oladi, lekin zararli deb hisoblanadi. Endi tovush haqida gapirganimizda albatta tovushni yozadigan va tovushni chiqaradigan instrumentlar haqida ham gapirishimiz kerak. Masalan, mikrofon. Mikrofon qanday ishlaydi? Mikrofonning ichida diafragma, konverter va elektr tizimi mavjud. Diafragma mana ovoz to'lqinlari unga kelayotganda
tebranishni boshlaydi va mana shu tebranish tezligiga qarab uni diafragmadan keyin joylashgan katushka va magnit qimirlaydi, elektr maydonni hosil qilishni boshlaydi. Ana shu diafragmani qimirlagani uchun hosil bo'lgan elektr maydon mana shu elektr signallarni magnit orqali simga yuboradi. Va simga yuborilgan elektr signal kolonkaga yetib borib, kolonkani boshdan ovozga konvertatsiya qilib chiqarib beradi. Ya'ni mikrofon va kolonka bir xil ishlaydi, lekin teskarisiga. Bu qabul qiladi, unisi chiqarib beradi. Ishlash prinsipi bir xil. Va undan tashqari disklar bor. Vinil plastinkalar masalan, ko'rgansizlar ota-bobolaringizda, mana bunaqa semiz-semiz katta qora plastinkalar. Ularni ustiga ovoz o'yiladi. Va keyin o'shaning ustiga nina qo'yilgandan keyin mana o'sha nina ovozni chiqarib beradi. Bu qanaqasiga ishlaydi? Mana masalan, men hozir gapirayotgan paytimda men tovush to'lqinlarini chiqaryapman-ku va vibratsiyalarni hosil qilyapman, to'g'rimi? Plastinkani o'yadigan apparat mani vibratsiyalarimga mos ko'rinishda plastinkani o'yishni boshlaydi. Ustini. Keyin plastinkani eshitmoqchi bo'lganingizda uni ustiga ninani qo'ysangiz, u nina ham ustida yurayotgan paytda xuddi shunday ko'rinishda vibratsiyalarga beriladi. Ya'ni meni gapirgan vibratsiyalarimni qaytaradi va meni gapimga xos vibratsiyalarni mana shu nina qaytarib, shu vibratsiyalarni konverter orqali, haligi dinamiklar orqali chiqarib beradi. Xo'p, mana ovoz to'lqinlari qanaqa ishlashini tushundi, instrumentlar qanaqa ishlashini tushundi, hammasini tushundi-da. Har xil xonalarda turganingizda, gapirganingizda tovush har xil tarqaladi-ku. Qattadir aks sado qaytib keladi sizga. Qattadir juda ham yaxshi eshitasiz, kimdir aniq-tiniq eshitasiz. Bu qanaqasiga ishlaydi? Buni ishlashni akustika tushuntirib beradi. Akustika ovozni har xil maydonlarda harakatlanishini tushuntirib beradi. Mana masalan, agar siz bo'm-bo'sh katta xonada joylashgan bo'lsangiz, og'zingizdan chiqqan tovush to'lqini har xil devorlarga bo'sh-bo'shku hammaga urilib keturadi, o'shanga qaytib kelaveradi sizga. Shu deb aks sado paydo bo'ladi. Agarda siz odamlar bilan to'la, kichkina yoki masalan bizning studiyamizga o'xshagan har xil narsalarga ega xonada gapirsangiz, sizning tovushingiz kam joylarga uriladi, shunga aniq-tiniq eshitiladi va aks sado qaytib kelmaydi. Shu sababli eski davrlarda hali kolonkalar yo'q paytda, lekin konsertlar bor paytida nimadir qilish kerak ediki, u naryoda ashul etayotgan odam, u naryoda o'tirgan odamga eshitilish kerak edi. Va kolonkalar yo'q bo'lgani uchun ana o'sha payt akustikani juda ham samarali ishlatishardi. Hozirgi paytda ham konsert zallarini qurishayotganda akustikaga katta e'tibor berishadi. Mana masalan shunaqa gap borki, Rimdagi Kolizeyda o'sha yerda har xil gladiatorlar janglari o'tayotgan paytda, u Kolizey narigi tarafda gap u kim nimadir desa, bu tarafda eshitilar edi. Bu shunchaki gap, lekin bo'lishi mumkin, chunki bino avvalsimon shaklda-ku, ovoz chiqqan paytda u mundo chetlardan urilib narigi tarafga yetib borishi mumkin bo'lgan. Yoki u yoqdan gapirsa, urilib bu yoqqa yetib kelishi mumkin bo'lgan. Studiyalarda esa, masalan, bizning studiyamizga o'xshagan joylarda mana bunaqa burchaklar ham yopiladi, pollar ham gilamlar bilan patologlar ham gilamlar bilan qoplanadi. Gilamlar bilan demak, materiallar bilan qoplanadi. Nega? Chunki agarda mana shu ishlarni qilmasak, yumshoq ovozni yutib yuboradigan materiallar bilan burchaklarni qoplamasa, yerlarni qoplamasa, bo'lmasam ovoz aylanib yuraveradi. Burchaklarga uriladi-da qaytib keladi, yerga uriladi-da qaytib keladi va siz eshitayotgan mana bu ovoz unaqa sifatli chiqmaydi. Qo'shimcha sifatda mana xalqlar do'stligi saroyiga kirganmisiz, o'sha yerda tepada mundo difuzorlar o'rnatilgan. Ekraningizda ko'rib turibsiz ularni. Bu difuzorlar nega kerak? Zalda paydo bo'layotgan tovushlar tepaga chiqib ketib, yo'qolib ketmasligi uchun va to'g'ridan-to'g'ri auditoriyaga qaytib kelishi uchun. Masalan, agarda mana shu difuzorlar yo'q bo'lganida, tovush tepaga chiqib ketadi-da, u yoqqa bu yoqqa aylanib auditoriyaning har xil tarafiga qaytib keladi, qatlarigadir yetib kelmaydi. Lekin difuzorlar o'rnatilgani uchun tovush tepaga chiqqan paytida shundoq ana shu difuzorlarga urilib, yomg'ir kabi auditoriyaga hamma yog'iga tarqab ketadi. Shu deb siz sifatli ovozni eshitishingiz mumkin zalda. Shunaqa gaplar texnoshpazlar, bu ovoz haqida YouTube video emas edi. Agarda nimadir sizga tushunarli bo'lmasa, izohlarda albatta yozib ketinglar savolingizni, javob bergan harakat qilamiz va undan tashqari videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, chunki bu bizga yordam beradi. Ustozlar, maktab va institutlarda bu videoni qo'yib berish esingizdan chiqmasin. Hammaga foydasi tegsin. Siz esa Technoplov kanalida edingiz.
keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Ya. Tug'ilish jarayonida chaqaloqning o'pkalari mana shu amniotik suyuqlik bilan to'lgan bo'ladi. Было? Невозможно. Чё? Невозможно? Почему? Да. Сделай. Сделай просто хотя бы тогда. Просто фарис. Не-не-не. Ты сделаешь как это. Как. Не как лялька, а вот. Да. Суюклыкны опкелардан тозаланып кетишиге ва нафас алышиге ярдам береди. Еще раз. Ва, мана шу йиғлашимиз сабаб деб. Еще раз. Три, четыре. Так, ты больше в кого? А вот просто. Не, все, без звука сделаем. Ну да, еще раз тоже, да. Без звука сейчас сделаем. Опера. Вай! Чаңында яқып құлау. Келін. Гул идет такой. Куанч? Идем? Идем? Добровольцы нужны тут. Да. Ты голову держи. Ты голову пытаешься, короче. Не, голову держи, вот так сделай. Да. Пытаешься, короче, положить вот сюда меня, вот так вот. Да больно, Давай. А подожди. Так ты дави реально, типа башку мою, да, я сопротивляться буду. Привет. Я услышал твой зов. Привет. Я услышал твой зов. Дальше. В конце еще раз поклонись потом.